Buxoro shahridagi 14-chi umumta'lim maktabining rus tili shobasi o'qituvchilari tashabbusi bilan O'zbekiston Respublikasining 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasi asosida o'quvchilarning kommunikativ kompetensiyalarini rivojlantirish mavzusida Buxoro shahar miqyosida seminar tashkil etildi. Unda Buxoro shahar umumta'lim maktablarining rus tili fani o'qituvchilari ishtirok etdi. Harakatlar strategiyasidan taraqqiyot strategiyasiga shiorida tashkil etilgan seminarda 14-chi umumta'lim maktabining oliy toifali rus tili fani o'qituvchisi Saodat Jumayeva boshqaruvida yuqori sinf o'quvchilari ishtirokida yangi O'zbekiston yoshlari mavzusidagi disput qiziqarli muhokamalarga boy tarzda o'tdi. Unda strategiya yo'nalishlari birma-bir ochib berildi. Tarix va ingliz tili fani o'qituvchilari ko'magida fanlar aro bog'liqlik ta'minlanib, yig'ilganlarga taraqqiyot strategiyasi mazmun mohiyati tushuntirildi. Shu kuni bir vaqtning o'zida o'quv xonalarida ochiq darslar tashkil etildi. Seminar ishtirokchilari o'qituvchilarning o'quvchilar individual xususiyatlarini bilishi, har birining o'quv harakatlarini sinchkovlik bilan kuzatishi, xotira, e'tibor va e'tiborning psixologik xususiyatlarini hisobga olgan holda turli xil yondashuvlar va murakkablik darajasidagi vazifalarni qo'llash qobiliyatini kuzatishdi. Har bir dars zamonaviy pedagogik texnologiyalardan foydalangan holda, ko'rgazmali qurollar, axborot texnologiyalari, multimedia vositalaridan foydalangan holda tashkil etildi. Muhimi mavzular aloqadorligiga ko'ra boshqa fan o'qituvchilari bilan bog'liq holda tushuntirildi. Seminarning badiiy qismi yanada ko'tarinki ruhda tashkil etildi. Rang-barang chiqishlar kuy qo'shiqlar kuylanib, go'zal raqslar ijro etildi. O'quvchilar teatr studiyasi tomonidan teatrlashtirilgan namoyishlar hammaga o'zgacha kayfiyat ulashdi. 14-chi umumta'lim maktabi o'quvchilari o'zlari uchun maktabda yaratilgan ijodiy muhit va sharoitni ham namoyon etishdi. Buxoro shahri miqyosida o'tkazilgan seminar ishtirokchilari shu kuni o'zlari uchun yangi bilim va ko'nikmalarni olib qaytishdi.